ko'plarlar rasul yopdi. Muhokama nima qilolmaysan? Qilolmaganing sababini aytaymi? Yo bekorlidan, yo to'y egadan qo'rqasan. Prezidentni paxtani qisqartirayotgan ekan, erkagimiz, senlar paxta qo'yishni qisqartir. Paxta qo'yishni qisqartir. O'g'il farzand ko'rdim deb so'ying joga. Bironta otni ustida ayol kishi turibdimi? Urgan yo'qmi? O'lguncha erkak bo'l. O'lguncha erkak bo'l. Sen erta janozang, o'tin shunday tortilganda, erkakka janoza o'qisin.